çalışıyoruz. Onu eksik. Hala işleme yaptı, lakin ötürü düşür bana. Buradan köprü yine kaleye nereye. Onu eksik ötürü bana. Onyx moshinachi uchun to'lovlar boshlandi. Navbatlar juda serob. Do'stlar, men uchun harakat qilib kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Green karta masalasi bo'yicha o'rtoq ushbu nomerlarga murojaat qilsanglar, Mahmudjon bratchka sizlar shuni o'zi yetarli aka. Green kartani o'zim sizlarga arzon narxlarda konkretni qilib to'ldirib beraman. Do'stlar, sizlar o'zlar uchun harakat qilmasanglar, sizlar uchun hech kim harakat qilmaydi o'rtoqlar. Aka uka, ota-ona, opa-singil hammasi o'zining yo'liga. Siz o'zingizning hayotingiz yaxshi bo'lmaganiga yarasha farzandingiz hayoti uchun kurashib yashashga harakat qiling. Shuning uchun Amerikaga ro'yxatdan o'ting, orzular mamlakatga borib 8000 dollardan 35000 dollargacha oilalar jaqqilatib oila. Bor yo'g'i 1 hafta yoki 5 kun vaqt qoldi, tamom shu bilan o'rtoq ro'yxat yopiladi. O'sha 40 ta baxtli insonni ro'yxatdan o'tkazib, qo'liga dokumentini berib qo'yganmiz. Shu nomerga Telegram, WhatsApp dan murojaat qilsanglar, butun boshli ma'lumotlarni hammasini beraman sizlarga. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Yersicha aloqaga chiqasizlar, mashinamiz akar. Sog' bo'linglar, rahmat hamaga. Agar sizda urologik yoki ginekologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashtirib, prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsani davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadigan mahsulot hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalari ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Xo'p, akalar, bismillohir rahmonir rahim. Anjondamiz, Anjonda. Yomg'ir yog'i deyapti, yog'a olmayapti, bitta-bitta tashayapti. 2000 9 kraskasi 150% mi? 120% kraskasi bor, bo'laveradi. Glavniysi kaltagi yo'qmi aka? Stalba, putalba, ariq-pariq. Mana do'stlar, ko'rasizlar holatini. Usitri yechilgan. Ash tomoni yechilgan, bu tomoni yechilgan do'stlar, bu tomoni yechilmagan. Bu 5 motor gidravlikasi bor. Ana sizlarga padranuklarni ko'ryapsizlar, bu tomondan holat choklari. Motorda rasxod? Yo'q. Adavich. Korobkalar yaxshimi aka? Ayb kraska. Yurishtirishiga javob, benzin yuradimi? Yo'q. Pechkalarichi? Yo'q. Pechkalar ishlaydi o'rtoqlar, yurishtirishi behijolat. Mana sizlarga ballonlarimiz. Salon qismlari ukam deganlarga, linonim, akar, afshipka ko'tarib tushirgich, senchi xol, bar chiqib tushish joylari akar, tonirovka hamda mana sizlarga. Yurgani qancha? 579,000 yurgan do'stlar. Bo'laveradi. Pul arzonidan de endi aka. Mashina yurishtirishi holatiga qarab. Rahmat. Tomonlar aka, flex, flex, flex. Bo'ldi aka, gap yo'q. Zadniy vid kamera, temir metan gaz balon. Do'stlar, ko'ryapsizlar, zapas balon, pol holat ko'rinishi, choklari hamda avtomashinaning mana sizlarga pol qismlarining ko'rinishlari. Pulini ham chiroyli qilib beraman demoqda. Narx qancha? Ay, to'g'ri, ay, to'g'ri. 4000 ga ketishyapsiz. 4000 ga ketishyapsiz. Bank men hech narsasi yo'q, top toza. Ha, 4050 bersa uyga o'zi olib berasiz. 4000 bersa ham bor. 4000 ga o'rtoqlar dastavkasi ichida deyapti. Bemalol telefon qilasizlar. Variantga bering. Bering endi variant. Go'yda 500 dollarga matchi turibdi. Variant. Ha, biz bermaysizmi 600 dollarga deyman endi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99359-6695. Aka, bozor naqdga qancha qildi? Bank olaman deb unamayapman. Unamayapsiz. Bo'ldi. Do'stlar, xullas 4000 bersa uyga o'zim olib beraman, moykalarini qilib, chotki qilib deyapti, balonlarini qoraydir. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar jigarlar. Telefon qilinglar, yengil-yengil bratlar. Lasetti so'ragan birodarlarimizga do'stlar. Ha? 3-chi, men keldim aka, sahar ketganmanda bu yerda oyoqlarda yuribman. 3-chi pays avtomat korobka. Tushundingizmi? Yili nechchi? 11. 11. 16mi, 18mi? 18 o'rtoqlar, bemalol telefon qilasizlar. Mana sizlarga gidravlikasi bor, Mustang, Handspring, panoramik, do'stlar, gazlari holatlar. Ha? Oldilari butun. Oldilari bus butun. Motorda rasxodchi? Yo'q, motor. Hadavoylarichi? Yaxshi.
Karobkalari? Karobkalari yaxshi, xadovlari yaxshi do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga. Eshik afshipka, akvaprint, ko'tarib tushirguch, tarpeda bar do'stlar. Ichki salon, orqa tomon, patolog, hamda avtomashinaning do'stlar stokarini ham ko'ryapsizlar holatini. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Yaxshi. Hozir aka. Hop. Tak, do'stlar, mana sizlarga xullas 386 ming yurgan magnitofon, avtomat korobka, luklari bor polni mashina, xullas dokumentlarim o'xshi, ma'lumotlarga ham unda sezdirib borasiz o'g'il. Diyotlar. To'p teshik. To'p teshik yonadi. 11. Hop, yaxshi. Orqaga tonirovkalar o'z har doim mana shunaqa akajon. Tonirovka artib qo'ygan do'stlar. Motor rasxod yo'q. Ha, orqalar. Narxi qancha? Ha. Menga. Variant chi variant? Ye? Qo'ylar ya variant kelib berlar, hamma variant kelib ber ya. Pul arzon boshlanadi. Ha, endi sizda pul ko'pda 8 ming shu narsamiz. Bozor qildim aka. Qilishyapti, har xil qilyapti. Bermayapsizmi? Necha pulga bermayapsiz? So'rashyapti, 7.5, 76 yozdi. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni ayting. 94-lik. 631. 33. 88. Jigarlar olib ketamiz, telefon qilinglar. Ey! 2010-yil ishlab chiqarilgan, kaltak yo'q, butun mashina, pozitsiya 2. Do'stlar, tonirovka qardi qilib qo'ygan orqalariga. Kraskasi qanaqa, hoj aka? Kraskasi bitta kilroda bor. Uyganichi? Uygani 450 ming motorlar qilingan. 450 ming yurgan motorlar qilib qo'yganmiz. Xadovlari yaxshimi? Hamma yo'q zo'r do'stlar. Mana sizlarga gidravlik akkumulyator, antifriz, podravnik. Va do'stlar ko'ryapsizlar, gazlarning holati. Bo'laveradi, behijoat telefon qilaverasizlar aka. Dokumenti mashina? U sitrlar o'zinikimi? Almashmaganmi, yechilmaganmi? Mana. Dokumentiga javob do'stlar, u tomonda holat, ichki salon. Do'stlar ko'ryapsizlar, afshipka, akvaprint, ko'tarib tushirgich, sizning chexol bar, hamma yo'g'i bor. Alo. Do'stlar, ko'rasizlar mana salonlarimizni, polni mashinaning ko'rinishi, tonirovkalar orqa tomonlari holati. Xudo xolos ukam, texnik holatda muammo yo'q. Dokumenti yaxshi demoqda. Mana, balon qo'yish kerak ekan-da yangi. Ko'ringlar, orqalariga amakar, flex tonirovka, manirovka. Mana, temir metan gaz balon, qozonlar. Narxi qancha buni? Narxi narxiga necha pul amak? 7000 kami bor aka, Lacetti mana. Telefon qo'yinglar. Bankga gaplashaveramiz. Bozor qilmadimi buni? Necha pul qildi? 65-67 ga berilmadi. Telefon nomeringiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Moskva Toshkent mana, taksi xizmati aka. Kundaki Moskvadan Toshkentga viloyatlarga ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar ko'kalar. Moskva shahridanmiz ko'kalar. Ketmoqchi bo'lgan ko'kalarimiz bor. Cobalt, Largus avtomashinalarimiz ko'kalar. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekranda nomerlarimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Cobalt, Largus mashinalarimiz bor ko'kalar. 93-121-51-43. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar. Lacetti Gentra qordinglar. 2010 2 teshikda sapachoyda bor do'stlar. Lacetti Gentra qilingan 3-chi paysa avtomat. Buru 8 mi? Buru 8 motor akalar, avtomat korobkasidan mana. Luklari bor akalar. Ko'rishlar mumkin holatini. Ana do'stlar. Rasxod qanaqa aka? Motorda ozgina rasxod qilyapti. Ozgina rasxodi bor. Xadovoychi? Xadovlar yaxshi. Xadovlar yaxshi. Yurganim qancha dedingiz? 357 ming. 357 ming yurgan. Qayerdagi mashina aka? Marhamatni mashinasi do'stlar. Salonlarimiz mana. Bino nima aka? Eshiklar akvaprint, kojinni afshipka, podyomniklar ko'tarib tushirgich, luklar tepada sidemya chexol akalar. Mana sizlarga Kia rullarilar. İşte dedim mi ular, brat? Thank you.
magnetofon aka, avtomat korobka aytganimdek, xullas mana aka, Gentrada bor Lut Lacetti'dan qolgan. Gentrani katta qilgan Lacetti bo'ladi akalar. Mana orqalarini ham ko'rinishi qoladi. Orqa yo'g'andan keyin yengil bitta tonirovka qilib qo'yasizlar. Yuraverasizlar. Dokumentiga javob ber, brat. O'zlar haydab yurgan mashina egalaridan. Marhamatlimisiz? Egalaridan o'rtoqlar o'zlari haydab yurgan mashina. Mana. So'raysizlar-ku. Video registrator, zadni vid, hamma yo'g'i bor. Temir metan. Ana, holat choklari. Aha, tomondan ham ko'rinish choki. Pollar uka jonim deganlarga pollar. Nech pul deyapsiz narxi, aka? 8 bo'ldi. 8? Kami bor. Variantki? Barterchi. Kobaltga barter bor. Taplatasini berasiz. Yo'q, 13-14 bo'lsa boshma-bosh almashtirib o'raverasiz. Iloji bo'lsa boshma-bosh. Boshma-bosh bo'lsa akalar almashtirib o'raveramiz yokida yili yangiroq bo'lsa daplatasini beradi. Bozor necha pul qildi aka buni? 70. 70? 2. 7200 ga bermadingiz. Nomerni ayting. 94. 79 98 97. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 12, lekin 22 yangi o'zi bor. To'g'ri? 2012 Lacetti ga o'rtoqlar. 22 Gentra qilib kuzov bosganmiz. Mana sizlarga. Gentra. Xullas, anonga nima yozilgan? Tex pasportga. Bir xil yoziladi-ku, ko'rsangmi? Yilash 12 yozadi-da, lekin to'g'rimi? Gentra yo'q. Bu gap yo'q. Probegi qancha buni? 441 ming yurgan. Hozir tozami shunda, yangi kuzovmi? Mana do'stlar, ko'rishlaringizning holati, balonlarimiz yumshoq balon, kalpaklari, avtomashinani hamda salonlari. Ko'rdinglar mana 1.8 motor, gidravlikasi bor. Padramlari yaxshi. Tomondan choqlar. Motor rasod bormi hoj aka? Bor. Bor. Qanaqa? 500 grammi? 400. 400. Yo'qdan yo'qgacha-da endi. Hadoylari qanaqa? Hadoylari juda yaxshi. Qayerdagi mashina? Hadoylari juda ham yaxshi, iz bosganning mashinasi. Afshipka qaylar ko'tarib tushirgich, sidinchi xol, bar va stokarni ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi. Yurgani qancha dedingiz? 441 ming. Orqa tomonlari do'stlar. Bu tomon patologlari. Gentra qilingan. Ey, bratishka, nima gap? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Bo'lyaptimi? Oldingizmi mashina? Qanaqa mashina oldingiz? Qulluq bo'lsin. Matiz ko'rib. Nech pul oldingiz? 5ga tushdi. Nechi yil? 2049 oldim, 2014. Koreyski motor. Koreyski. Yaxshi mana holati ish qilib. O'ta tinch. Oq. Egasini o'zidan oldim, o'tgan bozor. Ha, o'tgan bozor oldinglarmi juma kuni? Bo'laveradi kam. Yana bitta ko'ringlar. Ha, sizda ham pul ko'p ekan. Mana yetamizmi? Mana do'stlar, ko'raverasizlar, sizningchi xol holatlari, patologlarning ko'rinishi. Avtomashina orqa tomonlarini ham ko'ringlar, holatlarini qop qorasidan aka, zadni vid kameralar bilan birgalikda. Menga, menga deb do'stlar, mana holat, chok bu tomondan va ko'ringlar. Buni narxi qancha ekan? 9000. Variantchi? Yo'q, variant. Barterchi? Barterga bo'laveradi. Bank? Bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi do'stlar. 9000 kam bor. Bozor qildimi buni narxi mak? 82 qildi. Bermayapsizmi? Yo'q. Oz qoldi mahir. Xudo xolasa oz. Nomerni ayting. 93lik. 93lik. 213. 213. 3.0. 3.0. 1. 1. Do'stlar, telefon qilinglar, bexijolat akalar, Lacetti'ni Gentra qilingani 12-chi yilga Lacetti'ga 22-ni yangi kuzovini bosishgan akalar, mana. Holati bemor aloqaga chiqib olib ketinglar. Menga klaska bir 40% bor. 40% klaskasi bor, yili 2010. Yurganichi? Kaltaylari yo'qmi, kaltay? Oldorqa. Usitlar yechilganmi? Yechilmagan. Usitlari yechilmagan do'stlar, mana sizlarga ichki salon holat patologlari. Ha, yuvmabsizlar ham, ha? Ishchama qilmas. Oho, loy bilan kelibsizlar, ey, malades. Chista dehqon. Eshik qayerda? Soyda. Soyda. Motorlari yaxshimi, aka? Motor rasxod qilsa, bergan pulini 2 yosh qilib qaytardi. Ana, 1.6 motor do'stlar. Javob motorga deyapti. Vosh rasxod yo'q deyapti. Ko'ryapsizlar, gidravlika antiplik, tomon holatlar. Bo'ldi, usitlar yechilganmi-ki? Yo'q, yo'q, xudo xolasa.
Nechadan yana? Xo'p, qani orqalarini bir ko'raylik chagam. Orqa tomonda nima gap? Bosib qo'ying. Mana do'stlar, orqa tomon ko'rinishi holati. Zapas, damkrat. Bormi ish qilib? Bor, bor. Mana holatlar. Xo'p, shularga nimaga? Gaz o'tkizganida. Moshinadan moshinagami? Moshinadan moshinaga. Mana do'stlar. Elektronik nasosimiz. U ham podarkami? Kelishaveramiz. Nech pul aka narxi buni? 5000 kami. 5000 kami bor. Variantga bering. Bankga ber. Bank. Nexia purush, xullas Lacetti, Gentra. Mash yerdagi odamlar уже aynibdi. O'sha shu bermayapsizlar variantga. Hozir Matiz qatoridan chiqyapman, 500 dollarga 1 yilga bittasi beraman deb turib Matizni. Ular puli ko'p ekan. Ye, naborot emasmi? Bozor necha pul qildi aka buni? 4200 ga beyman nima? To'g'rimi? Shtirsan ashtimi? Shtirsan. Foydalanadigan. Bermadingiz. Beyman. Biroq qalar qat tugandim. 40% chabot. Telefon nomerini ayting. 94. Qo'shqo'sh? 218. Aha. 10 01. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Do'stlar telefon qilib olib ketasizlar. Bozoringiz bersin aka. Assalomu alaykum, undan sog'lar degan obrachlar sizlar bilan biz xudo xolasa Farg'ona viloyatiga yetib keldik. Mana shunday chiroyli islomiy sog'alarimiz va boshqa sog'alarimiz Robiyaxon otamiz nomini olib keldik. 5 alikasi bor ekan. Mana akalariga islomiy sog'alarimiz chiroyli tarzda dil insonlarni yozilgan holatda mana xudo xolasa jannat onamga gullarimiz va bu yerda o'zining jiyaniga tayyorlagan portret rasmlari mana hatto to'y muborak bo'lsin deb o'lim yozdilar. Chiroyli qizlar ham bor ekan. Yumshoq o'yinchoqlar deb tayyorlatib olib keldik. Xudo xolasa hozir to'yxonaga kiramiz. Otamiz nomidan shunday sog'alarimiz chiroyli topshirib, xursand qilib chiqamiz. O pakalar 2013-yil ishlab chiqarilgan oppoq Cobalt. Pozitsiya kim aka bu? 3-uchinchi pozitsiya akalar ko'rishlar mumkin. Kraska qanaqa? Oldi kapot almashgan, chap tomon, shofur tomon kirilsa almashgan do'stlar. Probegi qancha aka? 298 000 yurgan do'stlar. Dokumentlar javob aka? Dokumentlarga javob. Motor, xadovoy korobkalari? Amortizator ishga. Motorda rasvot yo'q. Hadovoylarda ham amortizator ishga deyapti. Balonlarimiz ko'ryapsizlar holatini, ichki salonlarimiz. Ochinchi aka. Mana aka. Chim, linonim, chexol. Agar mana ko'ryapsizlar, video registrator. Qolam aka ish qilib. Mana bu tomondan ham ko'rinishi stokerlarning holati. Narxini qancha deyapsiz? 8500 kami bor. Variant aka. 6.5 bersa kelishaveramiz. Qo'ch qo'yinchi. 6500 bersa kelishaveramiz. O'xo. Mo'lar nimalar aka? Tollari yaxshimi? Bagajimi buni? Tomdi bagaji. Bunga ham dokument kerakmi? Bagajga ham? Dokumentalni agar bagajlari bor, sizlarga beriladi. Ko'rishlar mumkin. Gaz nechtalik? 90. 13 ekan aka. Bank xabar berarsa? Bo'ldi aka, bozor qancha qildi buni? 8000. 8000? Bermadingizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 97. 97li? 837. 837? 90. 90? 00. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling akalar, aloqaga chiqib ketamiz. 13 ta yangisi deb qo'yib turib. 13 ta yangisi? 19 ga beraman. Chika ikki svetda. Maga fara parlanib qoldi aka. Bo'ldi. Kraska qanaqa? Yurganichi? 88 ming gazi bormi? Kraska toza akalar. 88 ming yurgan. Gazlari bor mana sizlarga. Pechat mashina. Texnik holat qanaqa aka? Abez ham yo'llar bor aka. Idealmi? Balon qo'yilgan, zapaslar. Mana aka, yumshoq balonlar qo'yilgan hamda avtomashinaning salonlari ko'rishlar mumkin. Linonum polik akalar holati tarpeda va ichki salon, orqa tomon patalok, video registrator ham yo'q aka, mashina demoqda. Bo'laveradi. Kobalitni so'raganlarga. Ko'rsatdim. Qolam ish qilib o'zida? Ha, u ham juda qimmatidan emas ekan, lekin. Necha pul? 50 dollarmi? Qolani ochayman. Ha, bir ko'rib qo'yaylik. Narxini qancha deyapsiz o'zi? Mana aka, ko'ringlar holatini. Aka, narx qancha? 11.5 dan. 11.5 dan jinni tushib beramiz. Ochib. Ikkitasing. Mana vatandoshlar, ko'rishlar mumkin, chatlarimizni ko'rinishi. Bo'ldi aka, variant barter
Akelisiga hozir bera olaman. Variantga nech pulga? Akelisanmi? 4000 ga. Yo'q, 6000 bo'lsa. 6000 bo'lsa variantga maslahat qilamiz. Bozor qancha qildi naqdga? Nomerni ayting. Nomerimiz 91. 661. 46 66 jigarlar aloqaga chiqib olib ketamiz. Qani setdi? Kelin etchi buni. Kraska qanaqa? Sapachoyda bor. Sapachoyda bor. Bitta krilida bor. Yurganichi? 300. Narx qancha buni? 8700. 300 ming yurgan, narxi 8700 kami bor. Variant barterlar ekan? Yurishtirishiga javobmi? Motorlarda rasxodlar yo'qmi? Do'stlar, yurishtirishlarga javob, motorlarda umuman rasxodi yo'q. Gidravlika, antipress, xami yo'llari. Chotkin, bozor. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. Mana akalar. 256. Aha. 75. Mana ko'printlarni ham chotki qilib qo'ygan ekan akalar. Telefon qilasizlar akalar. Kelishilgan holatda barter qilamiz. Xohlang yap yangi Cobalt, xohlang mana sizlarga eng so'nggi paketdan 12 Lacetti. Aloqaga chiqasizlar akalar, mana. Akama. Yurgani qancha aka? Ha? 140 ming yurgan, 2006 kraskasi top toza akalar. Petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q deyapti. Ko'rishlar mumkin avtomashinaning holati. Motor tramblyor akalar. Konditsioneri bor. Mana berkalar. Oldi, orqa pechat. Mana do'stlar, pechat, podramnik, gidravlika, antipress hamma yo'g'i bor. Hamda avtomashina balonlari kumxo 15 razmer. Aka, dokumentiga javobmi? Texnik holatichi. Mana do'stlar, 140520 km. Magnitofon, akalar, torpedo, orqa tomon, patologlarini ko'ryapsizlar, holatlarini. Yaxshi, avtomashinaning yurishtirishga ham javob demoqda. Dokumentlari ham mushni. Bu tomondan ham mana chiqib tushish joylari ideal holatdagi jigarlar, yili ham unaqa eski emas. Nexia 1 ko'ringlar. Mana ko'rinishi choklari, orqa tomon ko'rinishi, tomondan ko'rinish chok qismlari. Zapas, damkrat kuluch, pollarimiz. Germetik o'zining zavodsko choklari, hamma yo'g'i chotki demoqda. Aka, narxi qancha buni? 7200 kami bor. Variantgachi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Barterichi? Bank? Bozor qilmadim buni aka? Yo'q, endi. Endi nomeringizni ayting. 90-5-253-1688. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bemalol telefon qilinglar. 14 kirla kapotni 3 da bor. Ichiga o'tmagan, ichki sepilmagan ham. Yurganichi? Balon 250 ming. 250 ming yurgan, kirli kapotda ichiga o'tmagan kraskasi bor. 2014 o'rtoqlar, balonlari ukam demoqda, yumshoq balon. Mana ko'rib turibsizlar holatini avtomashinaning. Xo'p, vatandoshlar, motor Sons gibrid, gidravlikasi bor. Bu sitrlar qanaqa aka? Bu yechilmagan. Yechilmagan mushni. Motor xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q ekan deyapti. Mana ko'rishlar mumkin holatini. Salonlarimiz do'stlar, ko'ringlar. Probegini qancha dedingiz? Простой салон 250 ming yurgan, сиденья, бар, holat, orqa tomon, patologlar va stolarning ham ko'rinishi bo'laveradi. Pulni ham kelishtirib chiroyli qilib beraman deya. Mana aka, ko'rinishi holatlar. 6800 dedingizmi? 6800 kami bor akalar. Mana ko'ringlar, tomondan choklari, holatlari yaxshi. Aka, variantchi? Variant yo'q. Barterichi? Barter bor, devo. Variantga yo'q, barteri bor devu. Baloni temirmi, temir ekan? Bo'laveradi. Bank qilib berasiz. Bank qilib bermaymiz do'stlar, faqatgina faqat mana sizlarga naqd barter gaplashamiz. Aka, bozor qancha qildi buni? 62,5. 62,5. Bermas. Tepaga yursa beramiz. 50 qo'ysa bitadi. Bitishamiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 93-li 250-10-11. Akalar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoringiz bersin aka. 8300 so'm beramiz. Kapotda kraska, mana ona liniyasi nimadir? Ha.
Yani kapota bir çiğ götme gel. Yani kilo da petme var. Sapaş olur. Paysik ki. He. Tör. Tör mü? Törtünç paysa avtomat dostlar. Bana sizlerge pol niyakalar tanrufkaları bile avtomatçıların halatı. Motorlarımız. Raskotu yok mu? Probege kança? 260. 260 bin yurgen. Raskotlar yok. Şpakilofka çeke etken joylar izi. Yok. Bu sayt koyun. Kursat dostlar xudo xolosa yo'q shpakirovkalar ham bemol ko'rsatib olasizlar deyapti. Mana salonlarimiz ko'rinishi. Avtomat okalar. Tonirovkalarni qilib qo'ygan. Oldi, orqa, patolog, video registrator hamma yo'g'i bor. Kobil so'ragan birodarlarimizga. Mana akajonlari, bu tomondan ham ko'rinishi choklari hamda o'ng tomondan ko'rinishi gazlarimiz temir metan. Temir metan 90 talik hamda bu tomondan narxlari. Nech pul edingiz? 8300 dan beramiz. Variantga berasiz. Yok, fakat naht. 8300 kami bor. Devoga battim. Mo'ljal 74 mi? Baland. Baland. Bozor qancha qildi? Qilyapti, bugun birinchi bozor. Bo'ldi, aka, nomerni ayting. 93 250 10 11. 10 11. Akalar telefon qilaverasiz. Bir yangigacha molim bor, qo'yim bor, 15 20 kun desa. 15 20 kun kelish. Qo'y beraverasiz, unaqasiga telefon qilasizlar akalar. Hop, radnoylar, bismillahirrahmanirrahim. Andijon mashina bozordamiz. Havo, tak, yomg'irdan darak beryapti. Yomg'ir yoqsa kerak menimcha, endi xudo aytgani bo'ladi. Like klassni bosaverasiz, yengil-yengil. 15 sizlarga yangisidan ko'rsatyapman. 1.6 Lux Kansanier, okalar, mana. Holatlari, ko'rinishi avtomashinani, motorlarini erkagi, kraska qanaqa? Qaysinda? Mashinda katta emasmikin? Splashnoy bitta krilda kraska bor. Sizlarga holati, ko'rinishi choklari. Yurgani qancha? 188. Motor, xadavoy, korobka. Chotki okalar. Aka, assalomu alaykum. Qana sizlarga ko'rinishi holatlari. Mashada hozir bitta 07 akalar to'polang qilyapti. Ashinga boranlar, borib sig'imga qilaman sizlarga. Sizlarga o'tirib ko'ramiz hozir. Akar, ko'ringlar, sideni ham, afshipka. Mana sizlarga ko'rinishi ko'tarib tushirgach bu tomondan torpeda, magnitofon, orqa tomon pataloglari. Dokumentlarga javobmi? Motor, xadavoy, korobka, moshina. O'zlarining nomida 100% akalar. Mana ko'rinishi, chiqib tushish joylari, sidinlarning holatlari, ko'rinishi pataloglari do'stlar. Plex, plex, temir metan gaz balon, orqa tomon ko'rinish choklari. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000 beramiz. Variantchi? Variant yo'q, naqd. Faqat naqdga 33 417 8302. Telefon qilinglar. Bozor qilmadimi? Berishyapti, 6300 beryapti. Hop, aya 6300 berishyapti ekan, berilmabdi do'stlar. Aloqaga chiqib olib ketinglar. Hop, jigarlar, hozir sizlarga lirik chekinish qilamiz. To'xtanglar, vahima qilmay turing. Vaz 2108 sizlarga tarzanidan ko'rsataman boshlan okalar. Ovozini eshitib hozir yuragi boshlar ko'rmay qolsin, bitta laykni bosib chiqib ketaversin. Yili necha edi buni? Bosmay turing. 93 yil. Qanaqa buni kaltaklari, yurish turishlari aka? Old orqalari butun kaltak. Old orqalari butun kaltagi yo'q aka, motori Priora motor. Mana ko'ryapsizlar holatini. Propan gazlari bor do'stlar. Subaru dizelidan. Aha. Subaru dizelidan. Aha. Aha. Zapchasiga javobmi? Lobojadan chiqib ko'radi. Zapchasiga Lobojadan chiqib ko'radi. Ko'ryapsizlar, 14 razmer. Orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar mana aka. Gap yo'q mana. Tormozning sistema bilan moshni turibdi. Moshinani hozir ovozga vosh shalabba bo'lasizlar. Bosing bir atishga gazini bir ko'raylik. Mana akalar, ko'ringlar holatini. Gumbillatib yuraverasizlar. Bosor. Voy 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 voy. Narx qancha buni? Buni 28 million so'm kami bor. 28 million so'm kami bor. Mana agar orqalarda metani ham bormi? Bunaki? Propan bor. Bu metan gazu. Yo'q, propan mi bu? Propan, propan. Ha, bo'laveradi do'stlar. Mana ko'ringlar. 350 km yuradi. Nechtali bu hozir? 50 tali. Necha pul to'ladi? 100 ming so'mga uydagi balondan qo'yib beryapti. Ha, 100 ming so'mga uydagi balondan qo'yib beryapti, do'stlar. Ko'rasizlar. Nech pul dedingiz? 28 million so'm kami. 28 million so'm kamini qilib beramiz. Jigarlar aloqaga chiqurasizlar. Telefon nomeringiz nechchi? 91 lik. 482. 1743. Okalar, telefon qo'yinglar. Yesincha barter materga ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'laveradi, aka, sog' bo'ling. Pasport nechchi? Do'stlar, 14 ga 16, tex pasport 14, kuzov 16 yozilgan. 24 ming yurgan.
Rangi qaysindan bu aka? Haligimi? Zalatdi stipesochni deganidanmi? Aa. Bro 6 motor do'stlar, gidravlikasi bor. Xullas mashina pechat ideal. O'zi buni changi bilan olib chiqishlar kerak-da aka. Qo'qonlarga o'xshab changi bilan olib chiqsanglar, odam ura voydot ana xolos bo'lardi. Mana do'stlar. Esinglarda bo'lsa, shunaqa rangini o'rtoqlar Qo'qonda ko'rsatganman chorshanba kuni, lekin u 700 km yurdi. Bu qancha dedingiz? 24 000 km yurgan. Qayerdagi mashina aka? Mana do'stlar, petno ham yo'q do'stlar. Javob. Yurish turishlari behijolat. Nexa 2 ning ishqibozlari bo'lsa olaveradigan kelar. Mana balonlarimizni ko'rib turibsizlar holatini. Ichki salon, favorotniklar akalar, salonlarimiz luks. Svejilari mana akalar turibdi. Qaranglar, o'z mashinani o'zi ham ashirotan qaranglar. Chik chik. Sidiyenilar akalar mana qaranglar turishini. Linolium ham qilinmagan dashbordlar ashinda. 24427 km. Radnoy magnitofon akalar. Ko'rishlar mumkin. Bu tomondan, orqa tomon patologlari ham oppoqqina, orqaga salafanlar, palafanlar, xullas ideal holatda mashina akalar. Ideal holatda. Oladigan, minadigan. Mana akalar qaranglar, eshiklari ham daji yangiligidan bilinib turibdi. Choklari orqa tomon, pollari ham akalar mana yo'q tusalagudek. Zavodskoy hamma yo'q turibdi, zapas balonlari ham akalar, damkrat kuluch, yangi turibdi zapaskalari ham bu tomondan ko'rinishi. Nech pul deb qo'rqitasiz hozir endi buni? Narxi qancha? 8.5 ming ozgina kam bor. Variant barterchi aka? Yo'q, naqa sotamiz. Bozor qildimmi? Ketyapti. Ketyapti. 8 pastda telefon qilsammi, qilmasammi? Biz atrofida beramiz. Atrofida. Telefon qilaveringlar zinash o'rtog'i. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. Aha. 109 44 65 14 14 bo'lsa o'rtoqlar buni qo'rqmasdan 8 yil saqlangan desek bo'laveradi. Bor yo'q 24 ming yurgan, ideal holatda pachka akalar, dokumentlari ham mashina bitta deb aytadi akalar, telefon qo'yinglar. Barter bora deb o'yga. Bankchi. Bank bermaymiz. Yetmasa akamizga naqd pul bersalar, qolgan o'zlar ishlar nima qilish o'rtoqlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Yo'q akam, gaplashib turaveringlar. Buni sizga aytmadimmi? Assalomu alaykum. Pulim ozmi bu? Ko'rinmaysiz, bechara.5752 kelinchigim. Xullas baraka bo'lyapti. Tursak vaqtdan yutkazamiz akalar, keyingizga o'taveramiz.